Habibimiz ming oydan afzal bo'lgan Qadr tuni qaysi kunda ekanligini ummatiga aytaman degan chaqlarida Alloh rasulidan bu tunni unuttirdi. Bu unuttirishlikda bandalar bir tunni xoslab olib, o'sha kundagina taat qilmasinlar, balki bu buyuk kechani qidirib, ko'proq ibodatda bo'lishlari, ko'proq ajrlarga sazovor bo'lishlik hikmati bor edi. Janobimiz bu ulug' kechani Ramazonning oxirgi 10 kunligining tog' kunlardan izlashimizni aytdilar. Bu kechani topgan insonlar saodat topdilar. Bizlarni yaratmış ibodat uchun, ayshu ishrat emas bil toat uchun, tiriklar birondir beg'amlik nechun, yetar g'aflat ichida o'tgan qishu yoz, turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz. Rizosiga yetmoq ey do'st osonmas. Hayol ila hech kim jannat qozonmas, har dam g'animat tur yotar zamonmas, yotmang g'aflat ichida qiling chin ixlos, turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz. Siz tinch to'shagingizda yotgan shu chog'da, kimdir dard zo'ridan ingrar qiynoqda, kimdir zulm ichida dag'dag' titroqda, yolvoring g'am anduhdan bo'lsinlar xalos. Turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz. Qarang, sochda oqlar ortar kun sayin. Qancha gunoh qildingiz bilib bilmayin, qilmishlarga javob bermoqlik tayin. Zararga bosmasdan do'stim tosh taroz, turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz. Xalqim tinchligiga hech ko'z tegmasin. Urushlar ko'rmasin, faryod urmasin. Ayollar tul qolib go'dak o'lmasin, deya siz xoliqqa bildiring tilakroz. Turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz. Kim beamal bo'lsa, topgaydir kamol. Munosib taqdirlar u kun zul jalol. Do'stim, bu sunnatni olib siz malol demang, qoyillatdim 5 vaqtlik namoz. Turing do'stim, tahajjudga yozing jaynamoz.